obzorimizni Qo'rqmanglar. Hammasi meni nazoratim ostida. Akalar, bugun obzorimizda Fatondan pragmatikga yuk mashinasi deb o'yladinglarmi? Yo'q, absolyutно xuddi shu modelimizda Senentarchisi kuzov bilan obzorni boshlaymiz. Fatondan pragmatikga Senentarchisi kuzov mashinamiz 111 ot kuchiga ega, 100 km 7-8 ta benzin sarflaydi. Mashinamizga metan propan bemalol o'rnatsangiz bo'ladi. Mashinamizning ichki qismida nimalar bor? Gidravlika rul, elektron tablo, elektronik ko'targichlari, iqlim nazorati, isitish va sovutish tizimlari, ABS tormoz tizimlari bilan jihozlangan. Ko'rib turganingizdek, taxtali, ya'ni Senentarchisi kuzov. Demak, ko'rib turganingizdek, mashinamizning ichki qismini balandligi 1.70, bortimizning uzunligi esa 320, eni 160 metrni tashkil qiladi. Ko'rib turganingizdek, mashinamiz ichiga mahsulot qo'yadigan bo'lsangiz ham, uni yorituvchi chiroqlari mavjud. Qamaringiz yoqib, qiynalib o'tirmaysiz, tayyor chiroqlari bilan jihozlangan. Mashinamizning yon va orqa qismlarida eshiklari mavjud. Murojaat uchun quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling va bepul konsultatsiyaga ega bo'ling. Biz sizni Yangiyo'l shahridagi Faton avtosalonida kutib qolamiz. Siz eng yaxshisiga loyiqsiz.